Mana og'aynilar, полный проверка boshlandi Rostovda. Ko'zga qarab yuringizlar. Rostovdan boshlandi xullas. Endi hamma joyda проверка qiladi deyapti. Milisadan so'radik. Milisa aytyapti 15-iyulgacha dedi, ha? Iyulgacha, birinchisigacha. Xullas 15-gacha полный dokumentlar qilinsin. Bugun 27-aprel. Bugun 27-aprel ertalabdan ishladi. Xullas zinch hamma yerda проверка bosyapti. Biz dokument yurganlar ko'zlariga qaranglar, dokumentlarni qilinglar. O'zimda ham dokument yo'q. Xudo bir asradi. Qarachi nom qani? Вот так xullas. Oblo boshlandi, bizlar ham mana hali chiqolmay javob. 2 soatdan ziyod bo'lib qoldi. 2000 ta ziyod. Like'ni bosib, ayaman, bosib taylanizlar, odamlar ko'rsin. Zinch bir 2000 ta milisalar проверкада полный bosyapti hamma joyda. Mana ko'chalar zinch.